Qissani boshidan boshlaymiz. Eng go'zal qissani boshlaymiz. Alloh taolo boshlagandek boshlaymiz. Astag'firu billah, alif lam ra, tilka ayatul kitabil mubin, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, nahnu naqussu alayka ahsanal qasas. Alif lam ra, bu ochiq kitobning oyatlaridir. Albatta biz Qur'onni ochiq arab tilida tushirdik, shoyat aql yurgizishligilar uchun. Qur'onda arab tili haqida, arab tilida nozil bo'lganligi haqida 7 ta oyat keladi. Ya'ni arab tilini boshqa tillardan ustunligi ham shunda. Avvalambor Qur'onning tili, jannatiylarning tili bu. Til o'rganishlikka agar rag'batimiz bo'lsa, Qur'on tilini o'rganaylik, arab tilini. Chunki Alloh taolo arab tilida tushirdi Qur'onni. Jabroil alayhisalom arab tilida yetkazib berdi. Payg'ambarimiz arab tilida o'qib berdi. Jannatga kirganlarning tili ham arab tili bo'ladi. Biz sizga bu qissalarning ichidan eng go'zalini so'zlab beramiz. Qissa degan so'z, qasos degani bir xabarni orqasidan boshqa xabarni kelishligi. Mana Musa alayhisalomda onasi ana shu sevatga solib suvga oqizib yuborgan paytda vaqolat li ukhtihi qussi deydi. Onasi qiziga aytadi, ya'ni kuzatib borgin deydi, orqasidan borib qarab ketgin deydi. Ya'ni bitta xabarni orqasidan ikkinchi xabarni kelishi qissa deydi. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadal Qur'an va in kunta min qablihi laminal ghafilin. Biz sizga qissalarni eng go'zalini so'zlab beramiz. Mana shu Qur'onda, vaholanki siz bu narsalardan g'ofil edingiz. G'ofil degan sifat mana shu qissadan bexabar edingiz deyapti Alloh taolo. Allohning zikridan g'ofil emas bu yerda. Siz mana shu qissadan g'ofil edingiz. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Vaqtiki Yusuf otasiga aytdi: "Ey otajon, men 11 ta yulduz, oy va quyoshni menga sajda qilayotganini tushimda ko'rdim." Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kayda inna ash-shaytona lil insani aduwwun mubin. Bu tushingizni akalaringizga aytmang, sizga bir hiyla, makr qilib yomonlik qilib qo'ymasin, chunki insonga albatta shayton ochiq dushmandir. Ru'ya degan so'z bu insonni tushida ko'radigan narsasi. Endi ru'ya bo'lib turib qisqa to bilan tasniya bilan keladigan bo'lsa, to tanisi bilan keladigan bo'lsa, kishi uyg'oqligida ko'radigan narsasi. Bu yerda ru'ya deb turib tushingizda deyilyapti. O'ngida ko'rgani yo'q. Demak, Yusuf alayhisalom tushida ko'rgan edi 11 ta yulduzni, oy va quyoshni o'ziga sajda qilganini. Yaqub alayhisalom tushlarda ta'birini bilmasdi, xuddi biz siz bilan bilmagandek. Tushlar haqida nima deymiz? Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislarida keladi, yaxshi tushda yaxshi odamlarga aytinglar, yomon tushda birovga aytmay qo'yinglar deydi. Ya'ni tushda yaxshisi bo'lsa aytilib, yomonni aytmaslikka buyurilganmiz biz. Tushlarda ta'birini biladigan Yusuf alayhissalom edi. Undan keyin boshqa hech kimga berilgan emas bu ilm. Shuning uchun bitta odam kitobcha ochib o'tirib, tushlarda ta'bir qiladigan hunarga ega bo'lgan bo'lsa, bu odamda jicha rost ko'rmasligida shubha qilmasak bo'laveradi. Yusuf alayhissalomda 11 ta aka-ukasi bor edi. Binyamin o'zini bitta onadan tug'ilgan ukasi edi. 6 tasi boshqa aka-ukadan va 4 tasi Yaqub alayhissalomning 2 ta cho'risidan farzandlari edi. Ya'ni 11 ta aka-ukasi bor edi. Yaqub alayhissalom farzandlarining ichidan Yusufni boshqalardan ko'ra ko'proq yaxshi ko'rardi. Va akalariga bu narsa yoqmasdi. Binyaminni ham yomon ko'rishadi-yu, lekin yoshi kichkinaroq bo'lganligi uchun Yusufni yomon ko'rganda yomon ko'rishmas edi. O'zi bir odamni bir nechta ayoli bo'lsa yoki bir nechta farzandi bo'lsa, bittasini boshqalardan ko'proq yaxshi ko'rishligi ayib emas. Ayib nima? Buni bildirib qo'yishlik. Albatta 4 ta bolangiz bor, 5 ta bolangiz bor, bittasini ko'proq yaxshi ko'rasiz. Bu haliga qalbda bu boshqara olmaysiz bu narsani. Bittani ko'proq yaxshi ko'rishingiz haq, lekin buni bildirmaslik kerakki, to boshqa farzandlar o'rtasida bir-biriga nisbatan adovat degan hissi uyg'otib qo'ymasin. Lekin Yaqub alayhissalom bu narsani oshkor qilar edi. Ya'ni bir soat ham yonidan ketishligini xohlamasdi Yusuf alayhissalom. Va kazalika yajtabika robbuka va yuallimuka min ta'wilil ahadith. Yaqub alayhissalom ana shu tushni ta'birini aytib davom etkazadiki, Alloh sizni dedi, tanlab olar ekan dedi. Akalaringiz ichidan, butun yer yuzida yashayotgan hozirgi davrdagi odamlarning hammasini ichidan tanlab oladi, sizga tushlar ta'birini o'rgatadi. Va otalaringiz Ibrohim Ishoqqa bergan ne'matini, otangizga bergan payg'ambarlik ne'matini sizga to'liq qilib beradi. Ya'ni tushlarda ta'birini o'rgatadi. Bu qissada Alloh taolo yahudlarga javob berdi. Yahudlarda Yusuf alayhissalom haqidagi qissalar bor edi, lekin to'liq emas edi. Chola bo'lsa ham orasiga ko'p inhiroflar, o'zgarishlar kirgizishib olgan edi. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan kelib Yusuf alayhissalomning qissasini yahudlar so'raganda Alloh taolo mana shu surani javob qilib tushirdi. Laqad kana fi Yusuf va ikhwatihi ayatun lis-sa'ilin. Yusuf va akalarining qissasida so'rovchilar uchun belgilar, javoblar bor. Iz qalu la Yusuf va akhuhu ahabba ila abina minna va nahnu usba inna abana la fi dalalin mubin. Aka-ukalar to'planib aytishdiki, Yusuf bizdan ko'ra otamizga mahbubroq. Vaholanki biz usbamiz. Usba 10 tadan oshiroq jamoat arab tilida usba deyiladi. Va otamiz ochiq zalolatda dedi. Otasi kim edi? Kim edi u kishi? Payg'ambar bo'lgan otasiga zalolatni nisbatlashyapti. Ya'ni inson o'zini haq deb bilgandan keyin ro'parasida turgan odam nima bo'lishi kerak albatta? Nohaq bo'lishligi kerak. Uqtulu Yusuf. Yusufni o'ldiringlar deydi. O'ldiraylik Yusufni dedi. Ya'ni qarang, ota bitta bolasini ko'proq yaxshi ko'rishini bildirib qo'yishligi akani ukani o'ldirishgacha fikrga olib boryapti. Shuning uchun farzandlarga bo'lgan muomalada bittani boshqalardan oshiq ko'rib bo'lmaydi. Odamlarga ko'rsatib. Shunda ana shu aka-ukalarning kattasidan bo'lgan Yahuda aytdiki, yo'q, o'ldirmanglar dedi. O'ldirish dedi katta gunoh dedi. Avitrahuhu ardon. Yaxshisi dedi, adashtirib chiqarib yuboraylik yerimizdan. So'ngra yaxlu lakum wajhu abikum va takunu min ba'dihi qauman solihin. Mana chiroyli bir ma'nolar bor. Chiqarib yuboringlar Yusufni. Yusuf yo'q bo'lgandan keyin otanglarning yuzi sizlarga buriladi, sizlarni ham yaxshi ko'radi. Keyin tavba qilib olasizlar. Ya'ni kishi avval gunoh qilishni niyat qilib turib, orqasidan tavba qilib olaman deyapti. Ya'ni qilib qo'yib turib, bilib bilmasdan majbur bo'lib qilib qo'yib qilingan tavba boshqa, lekin mo'ljallab olmon qilib olib, bir rizq qilib olay shuni, keyin tavba qilib olaman. Shu kishini tavbasi qabul bo'ladimi desa, ulamolar aytadi, tavba eshigi har doim ochiq deyishadi. Shoshilmay turaylik xulosaga. Lekin musibat nimada? Musibat ana shu tavba qilishlikka ulgurmikinsan degan savol turadi. Ikkita aka-uka Banu Isroildan rivoyatlarda keladi. Uka taqvodor, ibodatxon, aka delik ana shu maishatga berilib ketgan fosiq necha yil akasini da'vat qildi. Unamay yurib, Alloh bir kun qalbiga soldida, bo'lgan ukam oldiga borib men ham ibodat qilay, tavba tazarru qilay, qarab qopman deb Alloh tomonga qarab bitta qadam bosdi. Narigi uka shuncha yil ibodat qildim, ancha oldi kayf qilmaganim, ke bir kayf qilay dedi, bu yoqqa qarab chiqdi. Alloh ikkalasini jonini oldi. Kim qayoqqa ketdi? Sizlardan bir kishi dedi Rasululloh, bir umr jannat amalini qilib yuradi. Jannat bilan o'rtasida bir ziro qoladi dedi. Ana shu bir ziroda bitta gunohni qilgan paytda Alloh jonini oladi, jahannamga ketadi dedi. Sizlardan bir kishi bir umr jahannam ishini qilib yuradi. U bilan jahannam o'rtasida bir ziro qoladi. Bugun tavba qilay, bugundan bomdod o'qiyman deb tahorat qilib chiqadi, gummati mashina urib yuboradi. Qayerga ketdi u? Ya'ni shuvarani xomsana bo'lmaydi. Innamal amru bil xawatim. Ishlar oxiriga qarab o'lchanadi. Bu yerda o'tirganlar hech qaysimiz g'ururlanmaylik. Chunki ketayotgan soatimiz inobatga olinadi. Mana Yusuf alayhisolamning qissasini keyin safar tugatarmiz. Oxirida shuncha imtihon, shuncha balolardan muvaffaqiyatli chiqib, shuncha mashaqqatga sabr qilib, zo'r bo'lib chiqib turib ham, oxirida Parvardigor oxirini yaxshi qilgin deb so'raydi. Shuncha ishni do'ndirib qo'ygandan keyin ham. Ya'ni bu hayotda qilayotgan ishimiz bizni g'ururlantirib qo'ymasin. Bu o'qiyotgan namozimiz, bu ko'zimizni tiyayotganimiz, bu Qur'onimiz, chunki oxiriga qaraladi. Demak, ulamolar aytadi, tavba eshiklari doim ochiq. Alloh taolo kunduzi osiy bo'lganlarga gunohlarni kechirish uchun tunda qo'lini uzatib turadi. Tunda gunoh qilganlarga kunduzi qo'lini uzatib turadi. Alloh kechiradi, faqat savol turadi. Ulgiysanmi? Ulgiysanmi? Demak, keyin tavba qilsak bo'lar ekan degan xomtama bizni qalbimizdan o'tib qolmasin. Ulgimay qolishligimiz bor. Va alquhu fi ghayabatil jubbi yaltaqithu ba'du sayyara in kuntum fa'ilin. Agar undan qutulmoqchi bo'lsanglar deyishdi, bir-biriga karvonlarning yo'lida turgan bitta quduqqa tashlab yuboringlar, o'sha karvonlar olib ketib qoladida, yurtinglardan chiqib ketadi. Mana shu ishni qasd qilishdi va otalarining oldiga kelishdi. Qalu ya abana ma laka la ta'manna ala Yusuf va inna lahu lanasihun. Arsilhu ma'ana ghadan yarta va yal'ab va inna lahu lahafizun. Ey ota deyishdi, nimaga Yusufni bizga ishonmaysiz? Biz yomonlik ravo ko'rmaymiz u. Biz bilan tek qo'yib chiqib o'ynab, yayrab keladi. Kalimatur roq. Yarta degani yeb ichishda ziyodalik degani. Maza qilib dam olib keladi dedi. Yoqub alayhissalom qo'yib yubormasligining ikkita sababini aytib aytadiki, Astagfirullah, qala inni la yahzununi an tadhhabu bihi va akhafu an yakulahu dhib wa antum anhu ghafilun. Birinchidan oldimdan ketishi meni xafa qilib qo'yadi. Shuning uchun ikkinchidan sizlar o'yin bilan ovora bo'lib ketsanglar, sizlar boradigan joyda bo'rilar bor. Bo'ri bolani yeb ketishidan qo'rqaman dedi. Ular aytishdiki, qalu la in akalahu dhib va nahnu usba inna idan la khasirun. Agar shu 10 tadan oshiq odam bo'lib turib, bitta ukamizni bo'riga oldirib olsak, haqiqatan bir ziyonkorlardan bo'lamiz-ku. Xullas, talabida turib olishdi. Unashiga qo'ymasdan, unamasligiga qo'ymasdan olib ketishdi. Ana shu Yoqub alayhisolamning ko'zidan uzoqlashishligi bilan so'kishdi, urushni boshlaydi. Chunki unga bo'lgan nafrat, adovat qattiq edi. O'ldirishni niyat qilishuvdi. Uni oldida so'kish yoki urishlik hech narsa emas.